السلام عليكم. من o'tgan yil sentyabr oyida Shavkat Miromonovich Mirziyoyev bilan uchrashgan, Amerikada istiqomat qilayotgan 18 ta o'zbeklardan biriman. O'shanda suhbat juda mazmunli bo'lgan edi, lekin qisqaroq bo'lgan edi. Aytiladigan gaplar ko'p edi. Va o'shandan beri men vatan uchun nima qildim va yana vatan uchun nima qila olaman degan xayol bilan bandman. Darhaqiqat bizni Chicagodagi O'zbek Amerika assotsiatsiyasi xuddi mana shu maqsadlar yo'lida tuzilgan. Bizni niyatlarimiz o'zbeklarni va O'zbekistonni amerikaliklarga tanitish va o'zbek urf-odatlarini, an'analarini saqlab qolishga harakat qilish va eng asosiysi bu yerda tug'ilib voyaga yetayotgan o'zbek bolajonlarimizni o'zlarini tilini, dinini, madaniyatini yo'qotmasliklari uchun harakat qilish. Amerikada istiqomat qilayotgan vatandoshlar, o'zimizning tarixiy vatanimiz O'zbekistonda bo'layotgan ijobiy o'zgarishlarni nihoyatda xursandlik bilan kuzatib boryapmiz. Mana bu galgi vizit ham shuni davomi bo'ladi deb o'ylaymiz. Mana shu islohotlardan ruhlanib biz ham o'zimizni madaniyat markazimizni yaqinda ta'mirdan chiqardik va sinf xonalarini ko'paytirdik. Bu sinf xonalarida bolalarimiz o'zbek tilidan va odobnoma darslaridan ta'lim oladilar. Va eng so'nggi bizni tadbirlarimizdan biri mana 19-20 mayda 40 ta mamlakat ishtirokida bo'ladigan xalqaro festivalga ishtirok etish rejamiz bor. Ushbu tadbir Chicago yaqinidagi Skokie shaharchasida o'tkaziladi va biz umid qilamizki, ushbu tadbir bizni O'zbekistonimiz uchun turistlar sonini ko'payishiga va o'zbeklarni amerikaliklarga tanitishga o'zini ijobiy hissasini qo'shadi. Va fursatdan foydalanib men prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga taklif va iltimoslarim bor edi. Avvalo Amerikada yashayotgan bizni millatdoshlarimizni, Amerika fuqaroligini olgan millatdoshlarimiz va bu yerda tug'ilib voyaga yetayotgan yoshlarni o'zlarining tarixiy vatanlariga borish kelish vizalarini osonlashtirish yo'llarini qilinsa. Ikkinchidan, bu yerda yoshlarimizni, bolajonlarimizni o'zlarini yozgi ta'tillarida O'zbekistonga borib jamoa bo'lib dam olib kelishlarini, ya'ni lagerlar tashkil qilishni, oson yo'llarini va imtiyozli variantlarini qo'llanilsa, bu o'zini mevasini kelajakda juda berar edi. Bu yerdagi yosh bolalar vatanga bo'lgan muhabbatlari oshar edi va keyinchalik biz umid qilamizki, bu yoshlar istiqbolli yoshlar yaxshi vazifalarni albatta egallashadi va o'shanda O'zbekistonga ularni foydasi tegadi deb ishonaman. Men yana so'zimni oxirida shuni aytamanki, prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni safarlari bexatar bo'lsin, rejalari xayrli bo'lsin va xayrli ishlarni amalga oshirishda u kishiga Alloh taolodan kuch-quvvat tilab qolaman.